Assalomu alaykum. Darslarimizni davom ettiramiz. Keyingi instrumentimiz bu ellips. Ellipsni chizishdan oldin avvaliga ellips nimadan tashkil topganligini ko'rib chiqamiz. Ellips asosiysi markazdan tashkil topadi. Uning markaziy qismi, uning uzun osi hamda uning keyingi ikkinchi osi qisqaroq bo'ladi. Mana bu uning ikkinchi osi, ya'ni birinchi diametr hamda ikkinchi diametrdan iborat hamda markaziy nuqtadan iborat. Demak, ellipsni yasashni boshlaymiz. Mana bu yerda ellips komandasi bor. Po umolchanию mana bu birinchisi turadi. Uni tanlaymiz hamda bizlardan birinchi nuqtasini tanlashni so'raydi, ya'ni ellipsning uzun osining birinchi nuqtasini. Priyaskadan kvadrantni qo'yaman. Mana bu yerdan birinchi osni tanlaymiz. Demak, ellips komandasini mana bu yerdan tanlaymiz. Ya'ni birinchisi bu sentr. Ya'ni sentrini hamda ikkita radiusini ko'rsatamiz. Buni bosamiz hamda birinchi markaziy o'qini ko'rsatamiz. Ya'ni markazini ko'rsatamiz. Ikkinchi o'qini ko'rsatamiz. Ya'ni birinchi o'qi eng uzun o'qini ko'rsatamiz hamda uchinchisi eng qisqa o'qini ko'rsatib, mana shunday yo'l orqali ellipsni chizsak bo'ladi. Yana bir bor qaytaraman, takrorlayman. Birinchi buni belgilaymiz komandani. Ellipsni markazini belgilaymiz. Ellipsning bitta tomonini belgilaymiz hamda ellipsning ikkinchi tomonini belgilaymiz. Yana shuni ham aytib o'tishim kerak. Birinchi tomoni, ikkinchi tomoni farqi yo'q. Ikkalasi bir-biriga nisbatan farq qilishi mumkin. Birinchi tomoni qisqa, ikkinchi tomoni katta yoki aksincha, birinchi tomoni katta, ikkinchi tomoni qisqa bo'lishi mumkin. Birinchi ellips chizishni tushunib oldingiz degan umiddaman. Ikkinchisi ikkita os hamda bitta tomoni bo'ylab chizadi. Birinchi paytda sentrdan olgan bo'lsak, ikkinchi marta bitta osining ikkita tomoni bo'yicha chizadi. Misol uchun, mana bu kvadratda chizib ko'rsatib berishi mumkin. Kvadratning bitta tomonini belgilaymiz hamda ikkinchi tomonni, bu bizlarga ellipsning bitta osi bo'lib xizmat qiladi hamda ikkinchi tomonini ko'rsatamiz. Mana shunday tarzda ishlaydi. Hech ham qiyin joyi yo'q. Keyingisi bu elliptichеская дуга. Buni hozir udelt qilamiz. Bunisini tanlab, boyagidek birinchi hamda ikkinchi tomonni tanlaymiz hamda ellipsni yasaganimizdan keyin bizlarga so'rayapti. Начальный угол, ya'ni boshlang'ich nuqtasini so'rayapti. Misol uchun mana bu yerni belgilayman hamda o'rtani hozircha o'chirib turaman. Ko'rib turganingizdek, ma'lum bir miqdordagi qismini ellipsni kesib tashlayapti. Mana bu yerdan misol kesib olsam agar, o'rtani yoqamiz. Ko'rib turganingizdek, ellipsimizning 90 gradusi yo'q, ya'ni 4dan 1 qismi yo'q, qolgan qismlari bor. Mana shunday tarzda ellips komandasi yordamida ana shunday ellipslarni chizishingiz imkoniyati mavjud. Bundan tashqari, ellipsni qiya burchak ostida o'rtani o'chirib qo'yib, egri burchaklar ostida chizishingiz ham mumkin. Bugungi darsimiz shundan iborat. E'tiboringiz uchun rahmat. Siz o'zingiz ham meni orqamdan mashq qilib, olgan bilimlaringizni mustahkamlab boryapsiz degan umiddaman.